Tugayotgan mehnat haftasida davlat rahbari huzurida yana bir muhim mavzu muhokamasi bo'ldi. 2024-yilda iqtisodiyotda kutilayotgan natijalar va 2025-yil uchun mo'ljallangan asosiy makroiqtisodiy ko'rsatkichlar. Jahondagi qiyin vaziyatga qaramasdan ichki imkoniyatlarni ishga solish hisobiga 9 oyda mamlakatimiz iqtisodiyoti 6.6% ga, sanoat 7% ga oshdi. Biroq dunyo bozorlarida raqobat kuchayib, xomashyo narxlari tez-tez o'zgarayotgan hozirgi sharoitda barqaror o'sishni ta'minlash uchun sanoat va eksportda yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlarni ko'paytirish shart. Shu nuqtai nazardan davlat rahbari mutasaddilarga har bir tarmoq kesimida qo'shilgan qiymat zanjiri va mehnat unumdorligini oshirish bo'yicha 3 yillik dastur ishlab chiqish vazifasini qo'ydi. Dar haqiqat ko'rsatkichlar ijobiy. Biroq ichki va tashqi xatarlar saqlanib qolayotgan ekan, o'z ustimizdan ishlashdan bir zumga ham to'xtamaslik lozim. Bugungi kun tartibidagi masala muhimligi inobatga olib, 2025-yil asosiy iqtisodiy ko'rsatkichlar prognoz va byudjet loyihasini batafsil ko'rib chiqishimiz kerak. Dunyoda bo'layotgan hozirgi voqealar bizni juda ko'p narsaga saboq chiqarishga o'rgatdi. Mana shu og'ir vaziyatga qaramasdan ichki imkoniyatlarni ishga solganimiz hisobiga o'tgan 9 oyda 6.6% iqtisodiyotimiz o'sgani bu matonatli xalqimizni mashaqqatli mehnati desak to'g'ri bo'ladi. Sanoat 7% oshdi. Yil yakuni bo'yicha 6% o'sish kutilyapti. Oltin valyuta zaxiramiz 40 milliard dollardan oshgani islohotlarni ishchil amalga oshirishga xizmat qiladi. 33 yilda bunday ko'rsatkich bo'lgan yo'q. Birinchi marta bunday zaxira. Bu degani qancha islohotlar amalga oshiryapmiz, qancha odamlarni ish bilan ta'minlayapmiz, katta-katta infrastruktura loyihalarini qilyapmiz. Bu zaxiramiz bo'lgani yo'limiz to'g'riligidan dalolat va juda katta imkoniyat boridan ham dalolat. Ularning hisobiga shu yil investitsiyalarini yalpi ichki mahsulotda ulushi 33% dan oshadi. Eksport ham qariyb 20 milliard dollarga yetishi kutilyapti. Bu baribir kam. Har bir loyihani ichiga kirib, eksportni ham yana bir marta tahlil qilib, o'sishni 25 ga chiqarish kerak. Bu valyuta balansimizga juda katta o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatdi. Biz mahallalashtirishdan ichiga kirib, joy-joyga qo'ysak, bu ko'rsatkichimiz karra-karra ko'p bo'lishi tabiiy. Qo'chqorov, Xajjayev bir oy ichida mahallalashtirish dasturini parlamentda tasdiqlaymiz. Xuddi byudjet qanday bajarayotgan bo'lsa, mahallalashtirish tizimi ham shunday bajarayotgan bo'lishi kerak. Xalqaro valyuta jamg'armasi, Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki bizdagi faol investitsiya siyosati va islohotlar hisobiga kelgusida ham barqaror iqtisodiy o'sish saqlanib qolishini aytayapti. Bu juda katta bizga bergan baho. Albatta, bunga munosib bo'lishimiz kerak. Shu bilan birga xorijiy ekspertlarni kelgusi yillarda tashqi bozorlarda holat og'irlashadi degan tahlillari bor. Bu bizdagi ishlab chiqarish hajmi va eksportchi tarmoqlarga sinov bo'lishi mumkin. Mana shularni inobatga olib, sizlar o'ylashlaring kerak. Bugun zamon o'zgaryapti. Bugunga mos sharoitga moslashuvchan struktura bersak, har bir sohaga ma'lumotlar to'g'ri bo'ladi. Jahon iqtisodiyotida 6.6%lik o'sish albatta ajoyib ko'rsatkich. Eng avvalo davlat rahbarining katta mehnati muvaffaqiyatning asosiy formulasi. O'zbekiston yetakchisining g'oyasi va maqsadi shundaki, iqtisodiyotni yuqori qo'shilgan qiymatga ega mahsulotlar ishlab chiqarishga yo'naltirish va shu orqali aholini boy qilish. Xalqaro valyuta jamg'armasi, Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki faol investitsiya siyosati va islohotlar hisobiga O'zbekistonda kelgusida ham barqaror iqtisodiy o'sish saqlanib qolishini tasdiqlamoqda. So'z isboti bilan yaxshi, shu haftada Jahon banki O'zbekiston 2024-yilda Yevropa va Markaziy Osiyoda eng tez o'sayotgan iqtisodiyotlar uchligiga kirganini e'lon qildi. Bu hammasi emas. Jahon banki hisobotida ta'kidlanishicha, 2025-yilgi prognozlar O'zbekiston yalpi ichki mahsulotining 5.8% ga o'sishi bilan mintaqada iqtisodiy o'sish bo'yicha yetakchi o'ringa chiqib olishini mumkinligini ko'rsatmoqda. Hamkasbim Jahon banki katta iqtisodchisi Pinar Yashar bilan uchrashib, tahlilnoma dasturi uchun maxsus intervyu oldi. Pinar Yashar, first of all, thank you for joining us today. And good news for us, yesterday the World Bank... Biz uchun yaxshi yangilik. Shu haftada Jahon banki O'zbekistonni 2024-yilda Yevropa va Markaziy Osiyoda eng tez rivojlanayotgan iqtisodiyotlar uchligiga kiritdi. Tez rivojlanishga qanday jihatlar ta'sir ko'rsatyapti deb hisoblaysiz? I think one of the main contributor is the investment. So, Uzbekistan continues to invest. O'ylaymanki, asosiy omillardan biri investitsiyadir.
Investorlar O'zbekistonga sarmoya kiritishda davom etmoqda. Ya'ni O'zbekiston dunyoga ochilyapti, dunyo esa unga. Davlatingiz rahbari shunday ishbilarmonlik muhitini shakllantirganki, xorijiy investorlar aynan yurtingizga intilmoqda. Bu albatta zo'r. Mintaqada O'zbekiston eng barqaror va tez rivojlanayotgan davlatlardan biri bo'lib qolyapti. Bu mamlakatning naqadar to'g'ri yo'lda ekanligining isboti. Bu yo'ldan to'xtamay o'sishni tezlashtirish va barqaror darajada davom ettirish kerak. O'sish barqaror va inklyuziv bo'lib, O'zbekiston xalqiga foyda keltirishi juda muhim. So sustainability and inclusion is quite important for the growth to be helpful to the people of Uzbekistan. Well, I would like to mention that Uzbek economy has shown remarkable. Shuni ta'kidlashni istardimki, O'zbekiston iqtisodiyoti so'nggi 5-6 yil ichida nihoyatda yuqori barqarorlikni ko'rsatdi. Bu albatta mamlakatda olib borilayotgan islohotlarning natijasi. Hatto COVID pandemiyasi yoki geosiyosiy tangliklarga qaramay, mamlakatda iqtisodiy o'sish to'xtamadi. Jahon bankining yaqinda e'lon qilgan yalpi ichki mahsulotning eng yuqori o'sish reytingida O'zbekiston mintaqada yuqori iqtisodiy o'sish bo'yicha yetakchi 3 davlatdan biri bo'lganining asosiy sababi ham shu. So, of course, this growth comes with many supported iqtisodiyotning bunday dinamik yuqorilashi uchun albatta qo'llab-quvvatlov muhim. Since 2017, Uzbekistan has adopted many important significant reforms. Market liberalization, fiscal transparency. 2017 yildan buyon O'zbekiston iqtisodiy liberallashtirish, fiskal shaffoflik, moliyaviy va ijtimoiy inklyuziya, xususiylashtirish kabi muhim va katta ishlarni amalga oshirdi. Ushbu harakatlar bevosita iqtisodiyotning barqarorligini ta'minlaydi va O'zbekistonga tezroq o'sishga erishishga yordam bermoqda. Ha, oldinda hali hal qilinishi lozim bo'lgan masalalar ham bor, lekin hukumat bu borada o'zining strategik reja va maqsadlariga ega. O'zbekiston Markaziy Osiyoning yuragida joylashgan va aholisi juda yosh. Shuningdek, eng ko'p aholiga ega va katta ambitsiyali mamlakatdir. Asosiysi bu yerda o'zbek xalqining ertasi uchun yo'naltirilgan siyosiy iroda kuchli ekanligidir. And the most important thing is that I think there is significant political willingness in this country to go ahead to benefit the people of Uzbekistan. Yurtingizda 2 yildan beri yashayman va bu davrda juda ko'p o'zgarishlarni ko'rdim. Har bir sohada yangilik va oldinga qarab intilish bor. Prezidentning oliy maqsadi ham O'zbekistonni yuqori o'rta daromadli davlatlar qatoriga olib chiqish. Bu yo'lda jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish O'zbekistonning ushbu maqsadga erishishida muhim rol o'ynaydi deb hisoblayman. To reach this ambitious target. Thank you. And according to the analysis, the economy of Uzbekistan will... Tahlillarga ko'ra 2024-yilning 9 oyida O'zbekiston iqtisodiyoti 6.6% ga o'sdi. 6.6% iqtisodiy o'sish bu jahon darajasida ko'pmi yo kammi? This is a great achievement and in this country growth is really needed because it's a lower middle income country. Bu juda katta yutuq. O'zbekiston uchun o'sish ayniqsa zarur, chunki aytganimdek, bu o'rta daromadli davlatlar qatoriga kirishga intilayotgan va aholisi juda yosh mamlakat. Yangi ish o'rinlarini yaratish, kambag'allikni kamaytirish uchun albatta yanada ko'proq iqtisodiy o'sishga ehtiyoj bor. Buni qo'llab-quvvatlashda olib borilayotgan siyosatning ahamiyati yuqori va hozirda bu yo'lda samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Masalan, mamlakatda kambag'allik darajasining 2019 yildagi 23% dan 2023 yilda 11%gacha kamaytirilgani bu juda yaxshi ko'rsatkich. Ushbu natijalar bilan cheklanib qolmasdan, O'zbekiston 2025 yil oxiriga qadar kambag'allik darajasini 6%gacha qisqartirishni aniq maqsad qilib olgan. Qolaversa, O'zbekiston nafaqat mintaqada, balki undan tashqarida ham eng tez rivojlanayotgan davlatlardan biriga aylandi. O'zbekiston o'ziga xos va ajoyib mamlakat va men ham bu islohotlar jarayonining bir qismi ekanligimdan juda xursandman. And this is a fascinating country and I'm so happy to be a part of this reform process, this journey and I'm sure that this journey will end up with a good end. Yes. And Uzbekistan is a country with a good demographic indicators as you exactly. mentioned. O'zingiz ta'kidlaganingizdek, O'zbekiston yaxshi demografik ko'rsatkichlarga ega davlat. Inson kapitalini rivojlantirishda mamlakat qaysi yo'nalishlarga kiritayotgan sarmoyalarni alohida ta'kidlay olasiz? Human capital is quite critical because now
İnsan kapitalı juda muhim va bu jihatni rivojlantirish uchun birinchi o'rinda talantlarga, ya'ni ta'limga sarmoya kiritish zarur bo'ladi. Davlatingiz rahbari esa buni to'laqonli anglab yetgan deb o'ylayman. Negaki, ta'limga investitsiya kiritish yosh va o'sib borayotgan aholisi bo'lgan mamlakatda barqaror rivojlanishga erishishni asosiy yo'nalishlardan biri. Prezident esa aynan yoshlar siyosati sohasida keng ko'lamli ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Ta'lim sohasidagi natijalar juda yaxshi. So'nggi 7 yil ichida maktabgacha ta'lim qamrovi 27%dan 76%gacha oshishi, oliy ta'lim qamrovi darajasi 3 barobar oshib, qariyb 40%ga yetgani quvonarli. Qisqa muddat ichida bunday yuqorilash oson emas. Buning uchun katta mehnat va aniq tizimli reja kerak. So the country has a very ambitious target in terms of digitalization. Mamlakatning raqamlashtirish borasida maqsadlari ulkan va axborot kommunikatsiya texnologiyalari ko'nikmalarini oshirishdagi ishlarni yuqori baholayman. Bularning barchasi iqtisodiyotning kelgusi rivoji uchun juda muhim bo'ladi. We will be quite critical going forward. Thank you for your Thank you very much.